Xitoylik mashhur bo'lgan Brus Lini bir aqlli gapi bilan boshlaymiz. 像树一样，我的朋友. Agar bu so'zni ma'nosini bilmoqchi bo'lsangiz, videoni oxirigacha tomosha qiling. Wow. Wow. Qarshingizda Immer brendini Trass seriyasiga tegishli Iron Machine dazmoli. Nima edi bu? Birinchisi milliy standart bog'li dazmol. Bizning mahsulot orqali kiyimlaringizni to'rt xil usulda dazmol qila olasiz. Birinchisi standart bog'li dazmol, ikkinchisi qo'l va bog'li dazmol. Mahsulotimizni bir tugma orqali kiyimingizni ko'tara olasiz va tushira olasiz. Mahsulotimiz qulay, sensor boshqaruvga ega va tag qismida 2 litrlik bachok mavjud. Videoni boshida aytib o'tganimizdek, suv kabi bo'ling do'stim, suv kabi va undan tashqari bo'yingizga moslashish uchun bir pedal orqali mahsulotni doskasini baland va past qila olasiz. Agar sizga yoqqan bo'lsa, Immerda bor. Agar video yoqqan bo'lsa, iftorlik olib berish kerak bo'lgan do'stingizga jo'natib qo'ying.